Osiyo taraqqiyot banki iqtisodiy tadqiqotlar va mintaqaviy hamkorlik departamenti bosh iqtisodchisi davlatimiz iqtisodiyotini rivojlantirishda sifatli ishchi o'rinlarini tashkil etish bo'yicha ma'ruza qildi. Spiker ta'kidlaganidek, har yili mehnat bozoriga 500 ming nafar bitiruvchi kirib keladi. Agar mazkur ishchi kuchi to'g'ri taqsimlansa, O'zbekiston iqtisodiyoti jadal sur'atlar bilan o'zgarishi mumkin. Osiyo taraqqiyot banki tomonidan o'tkazilgan tadqiqot davlatimizda olib borilayotgan islohotlarni qanday mustahkamlash va iqtisodiy o'sishni jadallashtirishda ushbu harakatlarni qo'llab-quvvatlash ishni tahlil qilmoqda. O'zbekiston ishchi o'rinlarini yaratishda 3ta sohaga e'tibor qaratishini tavsiya qilamiz. Birinchisi xususiy sektorni moliyalashtirish kerak, chunki kompaniyalar banklardan kredit olishda qiynalmoqda. Ikkinchisi umumiy baholashda, ya'ni global bozorda ishtirok etish. Uchinchisi infratuzilma va inson sarmoyasini rivojlantirish. Tadqiqotda ko'rsatilganidek, Jahon savdo tashkilotiga a'zolik bir vaqtning o'zida iqtisodiy o'sish va bandlikni qo'llab-quvvatlagan holda davlatimizning jahon bozorlariga kirishini yaxshilashga ko'maklashadi. Osiyo taraqqiyot banki va hukumat hisobotlariga ko'ra, o'tgan yili yalpi ichki mahsulot o'sishi 5.1% ni tashkil qildi. Joriy yilda bu ko'rsatkich 5.2% ga yetishi taxmin qilinmoqda. O'tgan yilda respublikamizda qishloq xo'jaligida o'sishga oid muammo bo'lgan. Bu yilda yetarli suv resurslari bo'lgani uchun qishloq xo'jaligining ishlab chiqarilishi taxminan 4-5% ni tashkil qiladi. Bu esa iqtisodiyotning umumiy o'sishiga ta'sir qiladi. Seminarda ishtirokchilar yoshlar rivojlanishiga o'z hissalarini qo'shishlari uchun munosib ta'lim olish kerakligi haqida aytib o'tishdi. Shu munosabat bilan O'zbekistonda yaqin orada 16 ta chet ellik va qariyb 50 ta mahalliy universitet filiallari ochilishi aytildi.